Birdaniga portlash ovozi eshitildi. Toshkent viloyati O'rta Chirchiq tumani Ko'kmo'yin mahallasidagi xonadonlarning birida dahshatli portlash sodir bo'lgan. Xonadon egalari bergan ma'lumotlarga ko'ra, joriy yilning 30-noyabr sanasida aynan mana shu portlash shu xonadonda sodir bo'lgan. Voqeani xonadon egalaridan biri so'zlab berdi. O'g'limga qarab o'tirdim mashinada. Keyin birdaniga portlash ovozi eshitildi. Uje telefonni shundoq qo'ydim. Portlagandan keyin uje yugurib chiqib ketdim. Uje oynalar sinib ketdi-da. Yugurib chiqdim. Avariya bo'ldi deb o'yladim birinchi. O'sha paytda ayolingiz yo'qmi diyoringizda? Nega bir o'zingiz edingiz? Ayolim uyga kirib, sochimni quritaman deb chiqib ketdi naryoqqa. Uydan chiqdim. Uydan chiqib, uje mana bitta turganimda uje ayolim ovozini eshitdim. Ayolingiz qayerda turdi? Yugurib kirdim. Ayolim uje shu yerda turdi. Kiyimlari, ustlari, sochlari yonayotgan ahvolda edi. Ayolimni ko'tarib, keyin hammom tarafga olib ketdim. Uje mana bitta pul yonayotgan gilam bilan 12 stol-stulimiz bor edi. O'sha stol-stullar yonayotgan edi uje. Ko'tarib, aynan mana masjidga qo'ydim-da. Ayolingiz bu yerga qo'ydingiz. Xonadonda yana kim bor edi o'sha vaqtda? O'g'lim ichkarida yotgandi. Bu xonada dadam bilan singlim bor edi. Xotinim uje Mamitga olib kelganimdan keyin singlim yugurib keldi oldimga. Ichkaridan o'g'limni olib chiqib berdim qo'liga. Shada o'tirganim o'zimni bo'lmaydi ketdi-da. Qo'rqib ketdim-da. Keyin tanadim. Portlayapti deb baqirardim-da. Keyin nima qilardim? Uyimiz qulab ketganida bir sekundda bo'ldi o'sha. Portlab ketdi-da. Keyin chiqqanimda keyin ham oyog'i yorib turganida. Keyin ko'rganda tolmadim-da. Ishga ketganimda. Keyin kelim ayol ko'chlari chiqib qoladi deganda. O'sha issiq mashinada kelayotganda uzoqda turgan bo'lsa ham. Ayolimni ham bu yoqqa olib bordim. Uydan dadamni ko'tarib olib chiqdim. Dadam yura olmaydi. Dadamni ko'tarib u daraxt tagiga olib bordim. Hammani uydan uzoqroqqa olishga harakat qildim. Ma'lum bo'lishicha bu xonadonda 9 kishi istiqomat qilgan va portlash sodir bo'lgan paytda o'sha yerda bo'lgan xonadon kelini 40% kuyish jarohati bilan shifoxonaga yotqizilgan. Bu yoqdagi xona o'rtadagi xona bo'lgan. Endi onamning stenkalari u yerda hamma narsa turadigan xona bo'lganda. Onamning xonasi anaqa. Onamning xonasi desak ham bo'ladi. Ichkari xonada onam uxlardi. Onam yotadigan spaninglari bor edi. O'sha paytda onangiz bo'lmaganlar-ya? Onam bo'lmagan o'sha vaqtda. Biz portlashga nima sabab bo'lganligini bilish maqsadida surishtiruvni davom ettirayotganimizda hali ham o'sha joydan o'tgan gaz quvurida yonib turgan olovga ko'zimiz tushdi. Qizig'i hali ham bu yerda yonib turibdi. Bu tabiiy gazdan chiqayotgan olov, to'g'rimi? Tabiiy gaz olov chiqayotgan. 30-noyabrdan beri yonib turibdi bu. Hali o'chgan yo'q-da. O'rinli savol tug'iladi. Demak, portlashga aynan mana shu joydan chiqqan gaz sabab emasmikan? Nahotki xonadon egalarining birortasi o'sha gaz hidini sezishmagan. Bu gaz hidi umuman chiqmasdi, chunki podvalda bo'lgani hisobiga. Podvalda bo'lganda keyin hamma joy gilam. Ko'rib tursiz, podvalimiz anchagina chuqur. O'shani hisobiga bizga bilinmaganmi? O'sha kuni lekin gaz va shun ko'p bo'lgan deyapti. Xonadon egalari tegishli tashkilotlarga murojaat qilishgan. Adashmasam tuman gaz ta'minotiga, tuman hokimligiga murojaat qilishgan. Xo'sh, bu murojaatlar qanaqa natija berdi? Kelishdimi, o'rganishdimi? Tuman hokimi kelib gaplashdi. Tuman hokimi polni o'zim nazorat qilaman dedi. Tuman gaz ta'minotini chaqirdik. Gazdan kelibdi, akamlar gaplashibdi. Aynan mana shu joyda aholiga yordam beradigan tuman hokimligi va yana tegishli tashkilotning mas'ul insonlari. Oradan bir hafta o'tsa hamki, lekin ular kelamiz deyishgan, kelib voqeani o'rganishgan, lekin hali ham ulardan darak yo'q ekan. Qizig'i, mana bu joydan chiqayotgan olov hali qancha vaqt yana yonib turar ekan? Bu yana navbatdagi ko'ngilsiz holatlarni keltirib chiqarmasmikan? Mana shu savollarga javob topishga harakat qilamiz. Mutasaddilar kelgunlariga qadar guvohlar bilan suhbatlashdik. Soat 2:15 atrofi edi. Endi obed qilib bo'luvdik. O'tirgan uyimizda qanaqadir ovoz eshitildi. Keyin yer xirmirladimi deb svetga qarasak, svetlarimiz joyida. Shifrlar tepaga uchib ketdi. Portlagandan. Keyin oynani ochib oynadik. Ko'rdik, ko'zimiz bilan ko'rdik. Faqat bizni o'yimiz uyda kelin nima bo'ldi? Birinchi guruh invalid bor bu uyda adalari. U nima bo'ldi degan o'y bizni faqat o'sha xamiradi. Boshqa hech narsa o'ylamayapti. Yong'in baland edi. Shifri, yog'ochlari baravar avj olib yondi.
Şöyle turup karab turduk kolumuzda işlerse. Kemadi 20 minutta pajar yetip geldi. Pajar ne kelganda yonib bo'ldi uje. Uzoq kuttursalarda tuman hokimligidan va tuman gaz ta'minotidan vakillar kelishdi. Lekin ulardan aniq bir javob ola olmadik. Holat haqida qachon eshitdingiz? Holat haqida o'sha bugun kuni eshitdim. Mutasaddilar keladi, yana bir marta ko'rsin, keyin o'shandan keyin javob berishim mumkin. Men hozir mutaxassis emasman, gaz mutaxassisi. Yo'q, mana shu narsani kim nazoratga oladi? Bu yerda yana bir baxtsiz hodisa bo'lmasligiga kim kafil hozir? Hozir keldim, nazoratga olaman. Natija nima bo'ladi? Qanaqa yechim topa olamiz? Hozir kelsin mutaxassislar. Shunga qarab yechimni topamiz. Bir hafta kelmagan mutaxassisga hozir xonadon egalari tugul, men o'zim ham shubhalanib qoldimda, yana kelarmikan? Shubhalanmang. Shubhalanmang, hammasini ko'rib chiqamiz. Hech kim shubhalanmasin. Qanaqa yordam beriladi mana shu xonadon egalari? Yo'q, men hozir uniga ayta olmayman. Tuman gaz mas'ullarining javoblari esa yanada ajablantirdi. O'sha voqea bo'lgan kuni xabar topganmiz. Endi yechim faqat havo sovib ketgani uchun men bitta gazlamani to'xtatish imkoniyati yo'q hozir, shuning uchun to'xtatib hali qilmadik. Bo'lsa buni to'xtatsa bir 8 yilda xonadon gaz o'chib qoladi. Uni ruchkani ochib qo'yish kerak edi. Hozir sovuq paytda ishlagan bolalarimiz yo'q. Sovuq paytda ishlagan bolalarimiz yo'q. Aynan mana shu portlash gaz sabab chiqqanligi taxmin qilinyapti-da, to'g'rimi? Ha. Siz nima deb o'ylaysiz? O'sha gaz sabab chiqqanmi? To'g'ri, to'g'ri. Endi prosta bu yerda faqat qaysi turbadanligi noma'lum, atak boshqa anaqaga taqilmayapti, faqat gazga taqilyapti. Ertadan beri tushib qilib beradi. 6 oy muddat ichida keltirilgan zarar tiklanadi. Shu xonadonlar egalari bilan o'sha siz aytasiz, o'sha paytda kelganingizda o'sha biz kelishuvga kelgan bo'lamiz. E'tirozlar hammasi qondirilgan bo'ladi. Mana shu masala bo'yicha tuman hokimiga qo'ng'iroq qilamiz. Ulardan ham holat bo'yicha izoh so'raymiz. Biz bu xonadonni o'rgandik. Haqiqatan ham yeri tagidan gaz turubi o'tgan. Hozir havo harorati keskin sovib ketganda, hozir gaz turbalariga tega olmaymiz hozir. Havo harorati yaxshilangandan keyin biz u turbani ochib, hamma narsasini tekshirib, yeri tagidagi turbani yer ustiga chiqartiramiz. Xo'p, xonadon egalariga hokimiyat tomonidan kompensatsiya ajratiladimi? Mana bitta narsa, hozir ishchi guruh o'rganyapti, kompensatsiya deganda mana shu xonadonga biz moddiy yordam berish maqsadida xonadonni qurilishiga ketadigan g'ishini olishga men yordam beraman dedim. Faqat g'ishi bilan gaplashdim. Faqat g'ishi. Endi g'ish agarki haqiqatdan gaz tarmog'idagi holat bo'ladigan bo'lsa, gaz energetika sohasini o'zi kompensatsiya to'laydi. Bu kompensatsiyadan tashqari men yordam beraman. Millar doimgidek o'rgangan holatini o'z nazoratiga oladi. Aytilgan muddatda yana manzilga qaytamiz.